davom etmoqda. Qaranglar, hozir Mo'min aka mani obrazimni olgan, men Mo'min akaning obrazini olganman. Mo'min aka mana shunday kiyinib yurardi-ku. Mo'min akani ko'rsatdilar. Hozir keyingisida Mo'min akani ko'rsatamiz. Mana biz va'da qilgan o'sha inson. Mana o'sha odam. Kim bu? Topinglar-chi. Aka, mana profil turib bering bitta. Godiz ko'rsin. Voy. Mana mana shunaqa rat ko'rib qoldim. Ayta. Akamiz bizani kinoyimizni birinchi kun syomkalarida. Nima deysiz, aka o'z? Ish quroli. Xudo xolisi kinoni zo'r bo'yapti. Kamera. 1.5-6. Алло. Алло. Алло, кесарам. Яхшисиз? Саники сенга